Assalomu alaykum hammaga. Demak, memory management ikkinchi qismini boshlaymiz bugun. O'tgan darsda sizlar bilan kirish qismi bo'lgandi, tanishib chiqqandik. Demak, stack, heap, keyin stack overflow, keyin out of memory o'shadan example'larni ko'rgandik. Bugün demek asosan köprak kanaka garbage collection'ı implementasyalar borligini Java'da, kasturlar borligini, kollektorlarını ve ulanın kanaka işleş prinsipini kanaka öz tozalıydı. Java memory model dedi. Oşanı tanışmış çıkamız. Tullarını, oşa profiler tullarını karıyımız. Yani oşa bizde application'ımızda asosan nima bo'layotganini ko'rib kuzatib turish uchun bazı bir nima tullar bor. Oşalar bilan ozroq tanishamiz. Dersimizi asosiy nimasi maqsadi bugungi shundan iborat. O'tgan darsda demak bu narsalar bilan demak tanishgandik demak. O'sha stack, heap, garbage collector nima? Qachon mana bu out of memory tashiydi? Mana bu to'lgan payti, heap to'lgan payti. Mana bu Java o'sha stack to'lgan payti, stack overflow ashibga tashlashini ko'rgandik va mana bu o'zgaruvchilar bu obyektlar bilan qanaqa referenslar bog'langanini misollar bilan ko'rdik. Demak davom etamiz. Bu yerda Java memory model qanaqa ko'rinishda bo'lishi diagrammasi ko'rsatilgan rasmi. Demak, asosan 3 qismga bo'lishadi buni. Mash hipni nimasini Young generation, old generation ve perm generation'ı da o ben bu nimadan başlap, Bru 8'den başlap meta space native memory göz gergen. Bu narsa optaşlanırken. Bu narsanı beraber aytılıp ötüp kete yaptı. Siz mabada işge kiradiyen bulsayınız. Hamma joyda sizda ishga borganingizda Java 11, Java 17 va Java 1.8 bo'lmaydi. Legacy kodlarga, legacy proyektlarga tushib qoladigan bo'lsangiz, u yoqda o'sha Java 1.6, 1.7, 1.5 shunaqa joylari ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun baribir bilib qo'yganingiz yaxshi bo'ladi. Demak, buyoqda hozir biz birma bir endi tanishib chiqamiz. Nima? Young generation kanaka, old tune mana bu old generation kanaka va asosiy turlarini bir-biridan o'sha ko'rib chiqamiz. YouTube qo'ysangizlar, yigitlar sizlar iltimos. Buyoqqa ovoz kelyapti. Sizlarga demak mana birinchi yangi obyekt yaratilganda xotiradan. Bu demak bildik-a, hipni bu ichi dedik. Hip asosan ya'ni o'sha Java memory modelda mana shu asosiy uchga bo'lingan ekan o'sha. Buni aytdik. Endi hozir mana bu IDEN'dan boshlaymiz. IDEN C0 va C1'dan boshlaymiz. Demak, bu mana nomida aytib turibdi, bu yangi generation degani, ya'ni obyekt birinchi bo'lib yangi yaratilganda xotirani mana shu qismida joylashadi. Demak, bu IDEN'da joylashadi. Demak, keyingi nimalarda mana
diagrammada bir yokta rasmda körstilingen mana misol uchun iden degen hozirki bu manbetdagi man bu qismini bu yoqda ochib berilgan mana iden degen osha xotira demak bu yoqda mana obyektlarni yaratdingiz misol uchun buning ichida birinchi bo'lib yaratganda bu yoqqa tushadi bu obyektlar mana endi bu mana bu yashillari ya'ni trik ya'ni o bo'lgan obyektlar mana bular уже referensini yo'qotgan obyektlar ya'ni bular null berilgan yo bo'lmasam buni bu boshqa o'zgaruvchiga referensi ko'rsatilib yuborilgan bu obyektlar bular mana bu ya'ni garbage collectorga eligible bo'lgan obyektlar bular mana bu rangini o'taylab shuni qilib ko'rsatdim chunki obyekt mana shu yerda yangi yaratilganda сразу u boshlang'ich nuqtada ya'ni nima bo'lishi mumkin eligible bo'lishi mumkin garbage collector uchun bu yoqqa hali o'tmasdan turib endi mana shu idenni o'zini har bitta o'sha generationni o'zini garbage collector bo'ladi mana bu yoqda minor garbage collector ishlaydi iden uchun mana shu bu qachon ishlaydi desangiz mana shuni o'zini o'lchami bor qachonki bu to'lsa iden o'shanda minor gc chaqiriladi qachonki mana new qilib obyektlar yaratuvrasizku to'g'rimi sizni o'sha joy ajratilgan by default idenga ajratilgan yoki siz o'zingiz spesifik joyni ko'rsatgansiz uni ko'ramiz qanaqa qilib joylarni ajratish mumkin bular har bittasi uchun qayerda o'zgartirish mumkin uni sal keyinroq ko'rib chiqamiz demak bilishingiz kerak bo'lgan narsa qachon ishlaydi bu qachonki to'lganda mana shu iden joy to'lganda minor ishlab ketadi endi ishlaganda nima bo'ladi desangiz bu mana bu yerda mana bizda mana bu survivor 1 bilan survivor 2 demak bu yoqda bor bu ikkalasiga almashib tushib turadi nimalar endi hozir aniq qanaqa ishlashini hozir ko'ramiz qaysi algoritm bo'yicha qachon demak mana minor gc chaqirilgandan keyin bu yashillari mana bu yashillari bu yoqqa o'tadi mana shular bu yoqqa tushadi mana bular mana shular bu yoqqa tushadi bular esa bu yoqdan o'sha nima bo'ladi collected bo'ladi mana bu minor gc ishladiku bizada to'g'rimi u tushadi mana bu qolganlar uchadi bular esa tushadi pastga tushundingiza misol uchun mana bu nima degani desangiz bu misol uchun mana misol uchun bo'lishi mumkin bu misol uchun person teng p1 deb oldin misol uchun yaratib qo'ydingizda new qilib bizar hozir bu sal nimaroq yozishga noqulayroq bu yoqda person yaratdingiz mana bu konstruktor bilan keyin sal keyinroq p1 teng null deb qo'ydingiz to'g'rimi null deb qo'ydingiz keyin mana shu null deganingizdan keyin bular уже mana bunaqa bo'ladi ya'ni garbage collector uchun eligible bo'ladi chaqirilishiga mana bular null bo'lganlar или re-referenced qilinganlar ya'ni boshqatdan mana bu p1 o'rni mana buni p1 turgan joyi boshqaga berib yuborilishi mumkin to'g'rimi boshqa o'zgaruvchiga так buni tushundik bu yoqqa tusharkan bular ucharkan uni tushundik va bu yoqqa tushdi bu yoqqa tushgandan keyin mana bu yoqda
counter degan narsa bor, o'zining tushunchasi bor. Mana bu narsalar sanab boriladi. Misol uchun necha marta mana bu yoqqa tushgandan so'ng bir marta yashab qoldi bu obyektlar, to'g'rimi? Mana bir deb o'zi ichki nimasi bo'yicha bir deb o'zi ya'ni bir marta yashab qolsa bir bo'ladi bularning counter. Keyin mana bu yerda misol uchun buni o'zini o'sha garbage collector bor, ma'lum bir muddatdan keyin misol uchun null bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ta keyin mana bu yoqqa yana siz yangi obyektlar create qilganingizda misol uchun birinchi bo'lib idenga tushadi-ku, mana bu yoqqa yana keladi, to'g'rimi? Mana bu yoq pustoy bo'lgan, bir marta chaqiriluvdi-ku mana bu yoqda. Chaqirilgandan keyin bu yoqqa tushdi. Keyin yana bu yoqqa obyekt kelish kerak. Yana new qilib create qilganingizda, misol uchun bir nechta obyektlar create qilsangiz, keladi mana yashil bo'lib. Va bular ham yashil edi. Shulardan keyin bir qaysi vaqtdan keyin mana seriyaga aylanadi, ya'ni reference null bo'lganlar bo'ladi. Endi qarang, mana bu yana minor GC chaqiriladi, chunki to'ldi bu. Misol uchun oldin buni yaratdingiz, keyin joy yana new qilib obyekt yaratganingizda joy qolmaydi-ku. Joy qolmaganda uje birinchi bo'lib bu yoqqa joy ajratish kerak new qilib obyekt yaratayotganingizda. Garbage minor GC chaqiriladi bu yoqda. Va bu qayerga tushadi endi masala bu? Endi bu mana mana bu yoqqa tushadi. O'ng tomonga. Mana bu narsa mana ular mana bu yashillar o'ng tomonga tushadi. Bular ham esa mana bular ham esa o'ng tomonga o'tadi. Bu shunaqa internal struktura, shunaqa nima o'sha optimal ishlash uchun bu yog'ini bo'shatib turadi, keyin bu yoqqa qoladi. O'sha yashab qolganlarni bu yoqqa o'tkizadi, bu yog'ini bo'shatadi, keyin shunaqa almashib turadi. By default 15 marta mana bu yoqqa o'tdi. Keyin yana o'sha misol uchun yana obyekt kelganda o'sha bu yoqqa qoladi. Yana o'sha yangi obyektlar kelganda bu yoqqa qoladi yashillarni, keyin bularni ham oladi. Endi qarang, mana buni aytdik, biza sanab boradi dedik-a, 1 2 3 buni o'zini konfigi bor, nechiligi by default 15 turadi bu. Bu o'sha Java izi o'sha turidan kelib chiqib, misol uchun 8 da boshqacha bo'lgan, 11 da, qanaqadir 17 da boshqacha bo'lishi mumkin. Lekin o'sha by default 15 turadi buni nimasi. Demak, iden bilan men bu young generationni ishlash prinsipi shunaqa. Demak, men bu 15 ga yetgan payti, 15 ga yetgan payti bu young generationdan o'sha qaysilari misol uchun 15 bo'ladigan bo'lsa, mana men bu 15 bo'ladigan bo'lsa, o'shalar old generationga o'tkizilar ekan. Men bu max tuning threshold deb degan tushunchami? Men bu 3 2 1 lar bor-ku, men bu yoqda mana. Mana shu config orqali beriladi. O'shani 15 ligini qanday sanab oladi u? Countlari bor dedingiz-ku. Ya edendan o'tganda 1 bo'lib oladimi o'sha count? O'sha F1 ga o'tgan. Counter qachon GC bu survivor dedik, o'shani necha marta yashab qolgan bo'lsa, o'sha bitta yoshib boradi. Qachon yashab qoladi? O'sha, ya'ni GC ishlagan payti ham trik qolish kerak. Ya'ni o'chib ketmayan bo'lish kerak. 15 deyapsiz-ku. Bu S2 da yana edenga o'tib qolmaydi-ku, to'g'ri? O'tib qolishi mumkin. S2 da yo'q. Bu yoqqa edenda faqat bir marta nima qiladi? Bir marta yashaydi. New qilinganlar edenga tushadi u. Shunaqa. New qilingan paytda faqat edenga tushadi, mana. Eng boshida kelgan paytda edenga tushadi. Yangi. Bu yoqqa. Endi bundan garbage collector o'zini minor garbage collector ishlagandan keyin S1 ga o'tadi va kauntlar bir bo'ladi. Bir deb yozib qo'yadi.
Yani çünkü ben bu tepede körümü koyan ben bu. Ben bu narsa bana bir mertte işledik o çünkü. Bir mertte bana ötüp çıktı. Ben bunu ölüp gittim ben bu üçtesi. Bir, iki, üç, dört, beş tesi trik kaldı. Bir mertte işlendi. Oşa ben bu miner bir mertte işlegenden kim counter'ını bitti görüşürüz. Çün değil mi? Oşanda S1'de uzunayam yanısı var da doğru mu? Ha, S1'ın uzunayam GC'si var. Çünkü ben bittiyem, ben bitti Türkiye'm paytiyem. Bunu referansı, o şabekini referansı nal bu kalış mümkün değil. Kim bir akı ötüşte o şa çakırladı değil mi? Bu narsala bu nal bu gel ötmeydi bu. Bu narsa kedin. Edin de garbage collector işleyen paytiyem. S1'de içinde Türkiye'm ben bu. Objektlerde count aşağıda maç mıydım? Yok. Edin içindeki fakat bunge tekişli. Kaysı GC işlese özünün skopudaki ya tasarı kıladı. Bu işlese tepedeki minor işlese bu yakata idenge tasarı kıladı. Survivor'ını GC'si işlese yani Survivor 1'ninki GC'si işlese özünki ya. Bu ikkininki işlese ikkininki ya tasarı kıladı. Hazır Eden'de garbage collector işlegende kin sabırga ötemiydi ama kontrol kalırlar. Ana ayet yapmış ki o. Ana idende işledi doğru mu? Ben bunlarsa. Kim bir akı çöz? Esbirge otadı. Esbirge otadı. Kaunt'ı bir boladı. Kaunt'ı bir boladı. Kim esbiram tolgenden kim eski kodkaz etken payet kaunt iki bu kola doğru mu? Ha bir akı bir akı da bana misal için işlese GC. İşlese kim? Yani kaçan kalganı eski götürdü. Şuningdi mana Shohruh Ataxan. Kaçan counter bitta yoshadi, qayerda turishidan qatti nazar osha GC ishlash kerak. Oshanda counteri oshadi. Ya'ni tegirmondan tabiq chiqdi-da. U yashashlar soni deb u necha marta avto garbage collector ram bo'lganda bu nima qolgani bu. Ya'ni men bu max tuning threshold deb qo'ydi bunu. Mana shu shuncha mana biz by default 15 bo'ladi bu. Buni 3 qilishingiz mumkin yo boshqa qilib o'zgartirishingiz mumkin buni. Demak, lekin o'shandan keyin demak bu 15 ga to'lsa, buni ichidan o'shalar o'tkaziladi bu yoqqa old ga, old generation ga. Tushundingizmi? Uni tushunaman, lekin garbage collector ishlatilsa 15 marta ishlasa deyapsiz. Bitta joyda turganda 15 marta. Yo, bu yoqqa bu yoqqa o'tib turadi mana, qarang. Ha, S1'da bu yoqqa o'tadi, S1 S2 da almashib turadi deb ular. Ha, bo'l. S1 bitta joyda turmaydi, bu S1 S2 almashtirib tashab turadi deb ular. Ha, bo'l. Men o'ylabman S2 o'tgandan keyin u 15 marta bo'lmadi-yu, qani u o'tib olar ekan deb o'ylabman. Yo'q. Bo'l. Aylanib turadi ichinda buni. Men bu chunki bu joy bo'shatish kerak-ku, buni ishlash prinsipi shunaqa. Bu yoqni bo'shatadi-da mana to'liq yozilganda bu yoqni chunki bu yoqqa o'tib oldi-ku hozir chapga. Yoz yana yozilganda endi bularni tepaga tepadagi yashilni bu yoqqa oladi-da, keyin bularni ham oladi bu yoqqa. Xo'p, keng safar uchun buni yashillarni bu yoqqa olish uchun almashtiradi. Eden ishlab turgan payt, Eden garbage collector ishlab, bu yoqqa o'tkazayotgan payt S1ga va eskiga S1 eskiga o'tkazayotgan paytda obyekt yaratayotgan bo'lsam, o'shani eskiga yozib olmaydimi? Men bir shunaqa haqida o'qigandimda. Yo'q. Eskiga faqat Eden yoziladi 100%. Yangi kirgan paytda bu yoqqa, faqat bu yoqdan kirib keladi. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, demak, men bu tushunchani tushundingiz. Old generation demak tushundik nima qaysi obyektlar kirib kelishini bu yoqqa. Endi performance tushunchasi bor. Demak, men bu yerda nima referenslarni ham qoldirib ketdim men bu Java Oracle dokumentatsiyadagi linklarni o'sha prezentatsiyani nima qilganingizda o'sha yerda olib ishlatishingiz kirib ko'rishingiz mumkin. Tanishib o'tdi ham nimalar bor. Endi demak, bu yoqda hozir
4 xil garbage collectorlar haqida gaplashamiz. Osha eng ko'p osha o'zi boshqa turlar ham ko'p, lekin eng osha mashhurlari, mana shu eng asosiy nimalar, mana shu 4 tasi ishlatiladigan asosiy case-larga to'g'ri keladigan. Demak, bu yoqda qanaqa mana serial degani bor, parallel degani bor. CMS degani bor va G1 degani bor. Garbage first degani. Men bitta mana serial haqida nima aytadigan bo'lsak, bu demak kichik applicationlar uchun mo'ljallangan o'sha o'lcham unchalik katta bo'lmagan. Bu single thread based environment uchun ishlaydi. Shunaqa applications shunaqa bo'ladigan bo'lsa, buni qo'yganingiz to'g'ri bo'ladi. Bu juda effektivni ishlaydi. Muammosi ishlaydi. Tak, uni qo'yish uchun mana bu nimadan foydalanamiz. Ana minus xx nuqta plus plus serial gc desangiz mana shu config orqali set qilishingiz mumkin. Bu mana bu yerda diagrammasi keltirilgan, mana application ishlab turgan bo'ladi. Keyin o'sha mana bu serial ishlagan payti mana bu prinsip bo'yicha ishlaydi. Stop the world degan o'sha prinsip bo'yicha ishlaydi. Ya'ni to'liq applicationingiz to'xtaydi o'sha. Bu garbage collector chaqirilgan payti kutib turadi. Ya'ni man javob bermay qoladi siz applicationingiz. Keyin ishini qilib bo'lgandan keyin yana ishlab ketadi. Serialni ishlashi prinsipi shunaqa. Tak, parallel qanaqa ishlaydi? Parallel o'sha serialga ishlab o'xshab ishlaydi xuddi. Bu ham o'sha to'liq chaqirilgan payti to'liq stop qiladi hamma nimani, proseslarni, threadlarni. Faqat bu multi-threading, ya'ni siz applicationingiz multi-threading based application bo'ladigan bo'lsa, o'shalar uchun bu ishlatiladi. Parallel degan garbage collector. Tak. Buni mana ishlash prinsipi nima? Ya'ni har bitta threadni o'zini nimasi o'sha har bitta threadni o'zini garbage collector bo'ladi bu yoqda ishlaydi. Tak, serialdan farqi bu multi-threadingdaligi. Keyingisi concurrent mark and sweep degani bor. Bu demak concurrency demak osha prinsipida ishlaydi. Hech qanaqa nimani to'xtatmaydi. Misol uchun parallel bilan concurrentni nima farqi bor desa, parallel to'lgan payti stop qilardi, to'g'rimi? Applicationingiz to'xtab qoladi. Bunda unaqa emas. Bunda postoyan ishlab turadi. Bunda concurrency mark sweep garbage collection type'da hamisha ishlab turadi. Bu zo'r ishlaydi, faqat bitta kamchiligi bu hamisha ishlab turganligi uchun nimani CPU'ni ko'p yeydi. Agar processor muammo bo'lmasa, siz uchun buni ishlatganingiz ma'qul bo'ladi. Bunda xotira qanaqa bo'ladi? Umumiy bo'ladi? Xotira mana bitta diagrammasi, bu postoyanni ya'ni o'zini qachon nima qilishi bor, lekin mana nima bilan ko'rgan bo'lsangiz, application bilan application thread bilan mana bu
Bir xil vaqtda ishlab turadi. Bir xil parallel ishlab turadi bunda. Concurrent deganda o'z bitta threadni ikkita ish qildirsa bo'lardi. Bitta ishni qilib tur, keyin stop qilib ikkinchi ishni qildiradi, keyin yana birinchi ishga qaytib illyuziya hosil qilardi. Bunda ham shunaqa emasmi? Concurrency ning o'zi nimasi? O'sha parallellik deganda shu. Parallelni ishlash. Masalan, single protsessorlar bor, ana core bitta bo'ladi. Ularda ham masalan, oldin operatsion tizimlarda qilgan-ku, loading bo'lib turib, boshqa tomonda video qo'yib qo'ysa bo'ladi, ikkita uchta protsesslarni boshqargan. Bitta bo'lsa ham, o'shanda concurrency qilganda, to'g'rimi? Yo'q, sizning applicationingiz katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni masalan, nechadir gigabayt bo'ladigan bo'lsa, ya'ni hipdan katta joy oladigan bo'lsa va siz hamisha to'xtab qolish kerak emas. Hamisha anu high throughput bo'lish kerak, tez low latency, ya'ni o'sha tez javob beradigan bo'lish kerak siz applicationingiz. O'sha case-larga bu yaxshi tushadi. CPU ko'p oladi, to'g'ri. Qo'shimcha. Lekin siz applicationingiz hamisha dostupni bo'ladi, hamisha javob beradi. Chunki bu nima joy, anu nima, mana nimasi bo'yicha, buni dokumentatsiya bo'yicha bu juda nimasi pause time juda kam buni. Bu concurrency garbage collector mash CMS-niki. Men concurrency nimaqa tushunganimda, agar bitta odam masalan telefonda gaplashib turib ovqat pishirishi mumkin-da, to'g'rimi? Bitta vaqtda ikkita ishni qilyapti. Endi bitta odam kelib ovqat pishirib, yana bitta odam, ikkita odamda bittasi telefonda gaplashsa. Buni men parallel tushungandim-da. Concurrency-ni esa o'sha bitta odam ham telefonda gaplashadi, ham ovqat pishiradi deb tushungandim. Shu to'g'rimi o'zi? Endi masalan bitta thread qiladi-da, ham ovqatni ham pishiradi, ham telefonda ham gaplashaveradi. Bitta threadda, mana bunaqa bitta threadda, shu to'g'ri tushungansiz, mana bu ya'ni ham buni, ham buni. U to'g'ri keltirgan misolingiz. Ya'ni parallelda threadlar oddiy bo'ladi. Shunda garbage collector SMS-da bu eslab qolish kerak bo'lgan rejimdan xotirani yib qo'yadi. Bu concurrency degani nimada buni? Buni ya'ni mana buni ko'ryapsizmi? Application bilan mana bu nima qilish, collect qilish tegishlik deb u. Tushundingizmi? O'sha prinsip uchun nima qilish? Bo'l. Sabr. Tushunardi. Xo'p, keyin yana bittasi bor. Bu ham o'sha mashhurlardan. Bu Java mana nechidan boshlab? Java 9 dan boshlab yozish bo'yicha defaultga aylangan bu optimizatsiya ham bo'lgan. Lekin Java 8 dan edi bu adashmasam. Bu yoqda xato yozganmikan yoki o'zi G1 8 dan edi men adashmasam. Defaultga aylangan. Demak, buni o'zgartirish uchun men bu nimadan foydalanasiz? Konfigdan. Buni asosiy nimasi? Prinsipi men bu hipni bir necha bo'laklarga bo'ladi. Ya'ni, misol 8 gigalik hip bo'ladigan bo'lsa, uni 2048 ta bo'lakka bo'ladi. Mana shu yoqda hozir aytilgan ham bo'lish kerak edi, qayerdadir mana shu slaydda. Mana bu ko'rsatilgan. Mana. Mana 8 gigabaytlik bo'ladigan bo'lsa maksimum. Uni deyapti o'sha kichkina regionlarga bo'ladi deb u. Mana 2000 ta mana. Taxminan. Operativkaga qaraydi-yu bu, to'g'rimi? Operativkingiz albatta bundan katta bo'lish kerak. Siz operativkaning ichida turasiz. O'shanga aytayapman-da. Mana tegida ko'rsatib qo'yibdi-ku, masalan, nechtalik operativka bo'lsa ham 2048 ta bo'lakka bo'lar ekan-da shuni.
Demek sizi konfiginizden kep çıkıp endi albatta sizi beradigan konfiginiz siz operatifkadan nima bo'lish kerak, kichkina bo'lish kerak, o'shalarni hisobini olasiz. Java 8 ham Hop. Bunu mana demek bunu işleş prinsip kanaka demek o şey böleklerge bölünerken ve o şey nümesi birinci bol bir şeydi. Kayırda o şey köp garbage collector için garbage collection için o şey eligible bogan obyektler boladigan bolsa birinci bolu boşaltını tozalaydı. O'sha uchun ham G-first dedi, o'sha garbage first prinsipi bo'yicha ishlaydi bu ishlash nimasi. Buni kimlarga to'g'ri keladi bu ekan? O'sha katta memory bo'lgan sistemlarga, o'sha ya'ni ko'p joy oladigan applicationlar uchun bu ko'proq suitable hisoblanadi. H nima bu? H region debdi. Bu anımca bu nümaz şekil lazım. Aş tazalaş ben bu. Nal bu gelle bulam. O idin de içi de bu miydi mi onu hemen? Bu yakta nümaz ne yapsız? Baya idin de içi de yer alıp keyin S1 S2'le got kazıp keyin old generation'ı anı okulup 15'te bu gelin keyin ot kazanmızdı. Bu yaklaşkendi. Bu aslında u nimamiz asosiy ishlash prinsipi o'zi serial uchun va parallel uchun to'g'ri keladi. Lekin bu yoqda unaqa ketma-ket o'tkazish degan tushuncha yo'q. Bu G1 ga to'g'ri kelmaydi u. Ya'ni bu yoqda o'sha u prinsip bo'yicha ishlamaydi. Bu aytilyapti-ku mana G first prinsipi bo'yicha ishlaydi. Ya'ni o'zini algoritmi bor-da. Mana shu qayerda ko'p eligible bo'ladigan bo'lsa, mana bu nima obyektlar o'shalarni birinchi tozalaydi. Bu prinsip bo'yicha ishlaydi. Так, sizlarga, demak, developer sifatida o'sha men intervyularda o'zim praktikamdan kelib chiqib bu ma'lumotlarni beryapman. Ya'ni develop hozir misolda ko'ramiz, misolda siz bilishingiz kerak, chunki o'sha yaxshi positionlarga mana shu memory managementdan albatta so'raydi. Ichini misol uchun endi mana bu qaysi zo'r, qaysi nima deb unchalik nima qilmasa ham, lekin qaysini qaysi case-ga ishlatishni bilishingiz kerak. Shular bo'yicha taxminiy tasavvur bo'lish kerak. Misol uchun taxminiy qanaqa ishlash to'g'risida hatto bu ma'lumot bo'lish kerak. Agar siz yaxshiroq kompaniyalarga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, agar local kompaniyalarga nima qilsangiz, uni unchalik bular bo'yicha so'ramaydi. Так, bu yoqda mana bu kanaka set qilishlar, mana bu berilgan, bularni ko'ramiz. Misol uchun mana hammasi young generationni, parallelni ana qilib set qiladi o'sha. Hamma nimalar berilgan bu yoqda. G1 ni qanaq set qilishlar yo boshqa hamma o'sha man bu proporsiyalar, ya'ni misol uchun man bu bir bilan bir S1 bilan S2 ni nimasi qancha qanaq proporsiyada bo'lishini bu yoqlardan berish mumkin-da. Mana shularni hammasini set qilishingiz mumkin. Agar siz defaultni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz. Yo masalan loginga tegishli bo'lgan qanaqadir GC ni logga chiqarmoqchi bo'lsangiz, mana bunaqa konfiglarni ya'ni set qilishingiz mumkin.